Akalarda ayçi bo'yicha 25 milyon so'm ho'kizimiz hozirda baho qo'yilyapti. Bu kattachi? Kattam 14,5 milyon so'ra. Narigisini 15 milyon so'ra. Aytilishi qancha bularda? 36,5 milyonga uchalasi berilmayapti, 40 bo'lsa beriladi deb aytishyapti. 40 dan yana salpal kami bor. 20 milyon so'm baho qo'yilyapti akalarimiz. Hozirda savdosi 12-12,5 milyon so'm bo'lib qopti. Mana ho'kizimizni sotib o'tdik. 25 milyon so'm narx qilinayotganda sotildi, 19 milyon so'm narxga mana shu ho'kiz ketdi. Degandan assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari, bugun sizlar bilan yana Surxondaryo Muzrobot Zang mol bozoridan syomkalarimizni boshlaymiz do'stlar. Bugun 13 avgust ekan 2022 yil, Surxondaryo Zang mol bozoridan syomkalarimizni boshlaymiz bugun. Mana ko'rib turganingizdek, birinchi syomkamizni boqma qizlardan qilamiz va semiz ho'kizlar ham juda ko'p. Xudo xolasa chiroyli videolar qilamiz. Kanalimizni yangiladi albatta obuna bo'lasiz. Videolarga like bosib o'tkazasizlar. Biz videolarimizni boshladik. Xo'sh aziz do'stlar, semiz bo'qilgan ho'kizlardan boshladik. Bugun bozorda semiz ho'kizlarimiz juda ko'p. Bir boshidan syomka qilamiz. Nasib bo'lsa agar ikkita video bo'lsa ikkita qilamiz, bitta bo'lsa bitta chotka video chiqaramiz xudo xolasa. Mana ho'kizlarimizni syomkalarini boshladik. Yaxshilab o'rnashib olasizlar. Biz videoni tanıştırışta devam etmem. Hoş maşık kızıl hökizimiz. Kızıl endi yani o günde malla hesablanadı. Şu hökizimiz. Adışma. Maşık malla parada hökizimiz. Hazırda 20 milyon sömü aitletken. Savdosu 18 milyon sömü öptü. Saatimiz her taraf saat 6.15'den. Siyonkalarımızı boşladık dostlar. 18 milyonga berilmadı. Dep aitiş yaptı akalarımız. Görəmiz xudo xolasa yana. Abetgacha savdolar agar yaxshigina chiqib qolsa va savdosini ustiga kelsak, uni ham syomka qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu ho'kizimiz yaxshigina semirgan. Bo'ylari 1.20-1.15lar bor. Mana ko'rib turganingizdek, chotki semirgan ho'kizimiz. Keyingisiga o'tamiz. Xo'sh do'stlar, keyingi ho'kizimiz ko'rib turganingizdek, kalparoda ho'kiz, alah qizil. 16 milyon so'm akalar aytishyapti hozirda. Savdosi 12 milyon so'm bo'lib qopti. Bu ham bo'ylari 1.10lar bor. Yaxshigina semirgan. Chotki mana orqasidan ko'rsataman. Bellari uzungina ho'kiz ekan. Orqa tomondan ko'rayotgan bo'lsangiz, yaxshi semirgan. 12 millionga hozirda berilmayapti. 12 million savdosi bo'lib turgan ekan. Mana. Mana shu yerdagi ho'kizlarni birin-ketin tanishtirib o'tib ketamiz. Birinchisi alasi savdosi bo'lyapti hozirda. 12 million so'm aytilyapti. 11,5 million so'm savdosi hozirda bo'lyapti. Mana bu tomonda savdosi bo'lyapti. 11,5 ga ko'tarilib qoldi. Bu ham boqilgan. Endi yana boqsa bo'ladigan ho'kizlardan bo'ylari 1,20, balandligi normal. Uzunligi ham ho'kiz boqiladigan chotki ho'kizlardan. Aka, qizili qancha bo'lyapti? 12 million savdosimi? Ha, bunu aytdim. Ha, qorachi? Qora qancha savdo bo'ldi aka? Mana bu qizilimizda hozirda akalarimiz aytishyapti, sement qazoq oqbosh. Xullas 12 million so'mga berilmayapti bu qizil ho'kizimiz bu ham. Pashta ala bilan mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ikkalasi bir xil. 12 million so'm. U bundan salgina bo'y balan yoki chetdan kelgan mehmon bo'lgani uchunmi 500 ming so'm salgina narxi balandroq bo'lib turibdi. Aka, qora qancha qoldi? Selam qo'ymaysan. Yo, gap yo'q. Yaxshi, savdoingizni bersin aka. Qorani egasi boshqa ekan. Xo'sh, keyingi ho'kizimiz mana boqilgan semiz ho'kizlardan bo'ladi. Ho'kizimizda hozirda 20 million so'm aytilyapti. Aka, necha yoshar ho'kiz? 4 yoshar bormi? 4 yoshar. 4 yoshar ho'kiz, mana kal ho'kizimiz ekan. 20 million so'm baho qo'yilyapti akalarimiz. Hozirda savdosi 12-12,5 million so'm bo'lib qopti. Mana ho'kizimiz chotki semirgan, parodalari ham normal, bo'ylari 1.7 santimetr bor. Aniki orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz ho'kizimizni. Yana ham savdolar chiqsa agar, keyin video davomida uni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozirda 12,5 million so'm bo'lib turibdi ho'kizimiz. Endi bu tomondan syomka qilyapmiz, salgina quyosh tushyapti. Imkon qadar harakat qilib, tiniqroq qilib, kostyumni qilib tushirishga harakat qilyapmiz do'stlar. Videolar yoqayotgan bo'lsa like bosasiz. Mehmon obunachilarimiz albatta podpisa tugmasini bosib, bizning kanalga qo'shilib qo'ysangiz, har hafta chiqayotgan mol bozor syomkalari va qiziq-qiziq videolarni, qishloq sharoitidagi videolarni ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Bu qizil kimdan ekan aka? Qizil.
Hoş geldin öküzlerimiz, akalarda öküzü buladı. Şu yerde 5 tasiyem sizlerden ha? O maydalar kaçıda mı yaptı? Önden. Gel yok. 15 milyon sonunda maaşı öküzlerde o zaman narko işi yaptı akalarımız. Ön 2, 11 yarımdan savdosu böp durgenken. Bunların bokulgen öküzler yan bor, ilkin bokmalar yan bor, ilk kiçikler yan bokulgen. Bana bunları 10 milyon sömden savdosu böp durgenken. Bana bunu yakışıkını semirgen, iyi bunusunu yana boksa buladı. 10 milyon sömden bu ikalası, onları 12, 12 yarımdan savdo böp durmuştu deyip ayçi yaptı akalarımız. Hoş geldin ki öküzlerge ötağımız. Şekilden 93 soru yaptı. Hoş geldin ki öküzlerimiz. Bunlar boklugan mı? Oz ha? Oz gün, gartak yegan ha. Bana ki bunlar şimdi ayçi böp şey yaptı, oz güne yegan barbar. Şimdi huda olası bokuşka tayyor bunda yoganda. İkalasını 20 milyondan balan değiş yaptı. Hazırda savdosu 19 milyon sonra bu koltuğu. Kora bulan alamız 19 milyon sonra hazırda böp durdu. Oz yine yegen, yani o bemol boksa böladı. Sentyabr oyudan bana bokuşka ucu mollar tayyor böp koldu. Havuğumuzdan salkınlaşıp koygan. Kızılımızı kança dedi? 9 milyon 300 milyon sonra maaşı kızıl hükküzümüz hazırda savdosu böp koptu. Okey. Bu aytilayotgan mollar narxlari Surxondaryo viloyati Muzrobot Zang mol bozoridagi narx navolarni sizlarga tanishtirib o'tib ketyapmiz. Xo'sh, navbatdagi ho'kizlarimizni ko'rsatamiz. Semiz ho'kizlarni videolarini chiqarishda davom etyapmiz. Mana shu uchalasi bir kishining ho'kizi 12 million, 11 milliondan aytilyapti. Hozirda savdosi 9, 10 million so'mdan ertalab so'rab turishibdi. Endi 1-2 soat, 1 soatlardan keyin taxminan aniq narxlar chiqadi, mollarni sotilgan yoki uje savdosi tayyor holatlari ham chiqib boshlaydi. Ho'kizlarimiz mana normal, mana bu kattaroq ekan, 9,5 million so'rab turishibdi bu ho'kizimizda. Ikki keyingilarini ham ko'rsatib boshlaymiz. Xo'sh, keyingi ho'kizlarimiz boshladik tanishtir. Mana 3 tasi bir joyda boqilgan ho'kiz ekan. Udar qilib boqilgan, bunday bo'lganda chotki semirgan ekan. Uchalasi bir joyda 40 million so'm deb turishibdi akalarimiz. Hozirda savdosi 36 million so'm bo'lib turibdi. Hozir endi mana bu tomondan mol bor, yonboshdan olishga harakat qilyapmiz. Orqa tomondan ham o'z ko'rsatib o'tib ketamiz. Bozorda mol asta-asta ko'payib boshladi. 36,5 millionga uchalasi berilmayapti, 40 bo'lsa beriladi deb aytishyapti. 40 dan yana sal-pal kami bor. Orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana yaxshigina semirgan ho'kizlar. Xo'sh, keyingi ho'kizlarimiz mana ikkalasi bir joyda 20 million so'm savdo bilan 20 bo'ldi-a, ikkalasi bir joyda 20 ga berilmadi. Mana bu 3-chi qoramiz. Bu kattachi? Kattam 14,5 million so'radi. Narxini 15 million so'radi. Aytilishi qancha bularda? Buni aytilishi 18 dan. 18 dan aytilyapti. Bu 14, u 14,5 ga u qancha? 15 yarim. 15 yarim. Mana meni egasi. Mana aka. Akalarimiz. Gel. Mana shu o'kizlarimizni mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mala bilan qora sal kattaroq ekan. Qayerdansiz aka? Gel, qamnizimga bir aylanaman. Qoramizni 14,5, katta mallarimizni 15 million so'm hozirda savdosi bo'lyapti, 18 million so'm. Akalarimiz aytib turishibdi, juda katta ho'kiz ekan, bu ham chotki semirgan. Endi xudo xolasa so'yishga tayyor. Nomer beraman desalar bersinlar mana. Qonim qil. Mana shu 5 ala ho'kiz bir kishiniki bunday bo'lganda. Mana raishniki. Endi boqqan keyingi ho'kizimiz mana qora ho'kizimiz, o'zimizni jaydar ho'kizlardan 14 million so'm. Hozirda akalarimiz aytib turishibdi, savdosi 12 million so'm bo'layotgan ekan, berilmayapti. 12 milliondan 12 ga berilmayapti, 14 dan sal-pal kami bor. Endi yana ham ko'ramiz savdosini. Bu ham boqilgan 3 yoshar ho'kiz, 3 yoshar ho'kiz mana. Bu qancha bo'lyapti? Sizdanmi? 11,5 dan bo'lyapti. Berilmayapti. Qancha aytilyapti? Qancha aytilyapti? 14 deyapti. 14 deyapti. Bunisinichi? Buni ham 13 million.
11 yarımdan berilmeyapti. Ömür yarımdan 20 3 milyon so'm bo'lyapti, hozirda berilmayapti mana shu ikkita o'tkazamiz. Mana akalarimiz boqishgan, mana shu akalarning mollari. Qayerda edingiz? Angorda edingizmi? Siz Jarqo'rg'onda edingiz. Xo'sh, keyingi o'tkazamiz. Mana ko'rsatib boshladik. Akalarning o'tkazlari 14 milyon so'm, 16 milyon so'm aytilyapti. Hozirda 12 milyon so'm savdosi bo'lib qopti. Bu ham ranglari ham allam balo rang ekan. Bu katta o'kiz yana bozorga bitta keldi. Buni ham hozir sizlarga ko'rsatamiz. Aka, yangi keldingizmi? Hozir syomka qilamiz buni ham katta o'kizda. Mana buni aytib o'tib ketdik. Bo'ylari bu ham 3 yoshardan o'tgan, bo'ylari 1.15 lar bor. Yaxshigina semirgan o'kiz bu ham. Hozir yangi bitta o'kiz kirdi bozorga, uni syomka qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'sh, hozir yangi yana bitta katta o'kizlarimizdan bittasi kirib keldi bozorga. Akalarda aytishi bo'yicha 25 million so'm ho'kizimiz hozirda baho qo'yilyapti. Endi ko'ramiz, savdosi endi boshlanadi. Ho'kizimiz chotki semirgan, mana ko'rib turganingiz, bellari pastga cho'kib, udar bo'lib semirgan ho'kizimiz bunday bo'lganda. Endi ajin reklama qilingda buni ko'rsin oluvchilar. 25 million so'm, endi ko'ramiz baholarini qanday chiqadi narxlari. Video davomida buni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Sotilsa agar sotilgan narxlarini ham aytamiz. Aka, 4 yoshmi? 4 yoshar, necha yoshar? 3 ga endi chiqyapti. Yashang, 3 ga endi chiqyapti bu ho'kizimiz. Bunday bo'lganda yoshunda katta emas ekan, parotni ho'kizlardan ekan. Xo'sh, mana shu ho'kizni hozir birinchi videoda ko'rsatib o'tdik. 25 milyon so'm narx qilinayotganda sotildi, 19 milyon so'm narxga mana shu o'kiz ketdi. Bo'lganda hozir ertalab mana kelganiga hali 20 mingdan bo'lgani yo'q, 19 millionga sotildi o'kiz mana. O'kizni yaxshi aylantirib ko'rsatamiz. Bellari ham qamon bo'lib qopdi mana. Orqa tomonlardan ham yaxshigina boqilgan o'kizimiz. Mana oldi tomonlardan ham yaxshilab aylantirib ko'rsatib o'tib ketamiz. 19 million naqd. Qizib kirasan. 19 million naqdga sotildi.